Alaykum, mana лестница miz bitib bormoqda. Qishlog'imizni oyxoni yigitlarining pahlavoni Bekzodbek usta, katta usta ishlayapti. Xudo xohlasa, bitishiga bir necha daqiqalar qoldi. Ko'rib baho berasizlar. 14 ta ступенька, uzunligi 280, eniga 340 metr. Xudo xohlasa, oz qoldi bitishiga. Чётко qilib ishlayapti. Qo'lida hunari bor, qo'lga yaxshi ishlagan. Hozirda yana ishlab kelmoqda qo'liga. Uncha-munchasi ham qilolmay tekizlashdi, qaranglar. Mashina dam olmasdan bittada tekizlab chiqyapti uni. O'sha oyoqlarga ham ishlaganda. Agar yaxshi qizlar bo'lsa, aloqaga ham chiqib qo'yaverasizlar, bo'ydoq hali. Qo'lida hunari bor. Topishi yaxshi. Короче, kalla kompyuter. Sog' bo'lasizlar. Qo'llab-quvvatlab layklarni bosasizlar degan umiddamiz.